Assalomu alaykum, Fazil Yo'ldosh uz kanali obunachilari. Kanalda yangi bo'lsalaringiz, obuna tugmachasini bosingizlar. Mana bugun 14 mart shom paytida video qilyapmiz. Mana penobloklarimiz, latoklarimiz, bu penoblokning latoklari tayyor. Penobloklarimiz qurib qoldi pastda. Mana ovozini eshityapsizlar. Mana qurib qoldi. Penobloklarimizni bu tumbasi burchaklarga. Bu tumba. Nariyoqdalari обычный g'ishi. Bu latoklarimizga сейсмопояс quyiladi, bularga tumba quyiladi. G'ishtlarimiz mana narxlari 15 ming so'm. Juda ham sifatli quyilgan. Juda ham sifatli. Juda ham sifatli. Mana oraliqda ploramimiz bor. Ploramlar ham xizmatda. Mana penobloklarimiz juda ham sifatli quyilgan. Manzilimiz Bulung'ur tumani Fazil Yo'ldosh sovxoz sentr Turkiston to'yxona yonida. Telefon nomerlarimiz 94lik 180 89 70 180 89 70 94lik. Akmal akangizga murojaat qilaverasizlar. Mana penobloklarimiz. Kanalda yangi bo'lsalaringiz, obuna tugmachasini bosingizlar, layklarni ayamangizlar. Bepul hammasi. Reklama. Fazil Yo'ldosh uz kanali. Oldi sotdi uz kanaliga obuna bo'lingizlar. Reklamamiz bepul. Reklama qilishga chaqirsalaringiz ham boramiz. Mana reklama qilishni bu YouTube kanalimiz, Telegram kanalimiz ham bor. U yerga ham o'tib gruppaga qo'shilingizlar. Fazil Yo'ldosh oldi sotdi reklama bepul 24 soat onlayn. Bizlarniki platni emas, bepul reklamamiz. Buna g'ishtlarimiz 15 ming so'mdan. Tumbalarimiz ham 15 ming so'm, latoklarimiz ham 15 ming so'mdan. Перегородкamiz bor 10 ming so'm. Перегородка 12 ga 30 60. Bu katta g'ishimiz 20 30 60. Ko'proq gruppalarga tarqatingizlar. Like bosingizlar, o'zi tarqaydi. Obuna bo'lingizlar. Rahmat hammaga oldindan.